Assalomu alaykum, yaxshilar, charchamayapsizlarmi? Hozir biz Boboshbek bozoridan pryamoy to'g'ridan to'g'ri efir olib boryapmiz. Kamera hozir Boboshbek bozori, rasvedkalar, yuklar, tovarlar hamma yo'g'ini har xil ko'rinishda ko'rishlaringiz mumkin. Bu bozorda eng tugab turgan jarayoni, tugab turgan cho'q qismi shu. Hamma tovarlar arzon narxlarda va to'g'ridan to'g'ri nima bozorda, Boboshbek bozoridan kelib olib ketishingiz mumkin. Hamma mahsulotlar juda ham mana tovarlarni sekin yuklattirilgan jarayoni cho'q kerak. Qanaqadir arzon tovarlar kerak bo'lsa, bemalol Boboshbek bozoriga kelib sifatlari bilan bozordagi mahsulotlarni xarid qilishlaringiz mumkin. Damazlari qancha aka? Damazlari. Hali 14 ming degan tirkovlari shularmi? Hali YouTube'ga bir video qo'ydik. Telefon bo'ldimi sizga? Nomeringizni aytib o'tib ketdingiz-ku? Telefon bo'ldimi sizga? Ha? Telefon bormi? Hop, akamiz hozir mana nomerini qo'yamiz, bog'lanasizlar. Eng arzon trikov purish. Ayting nomeringizni. 91lik. 139. 7103. 03. Telefon qilmagan, kechqurun uyqusi qochib ketsin agar. Ama uyqusi ochilib ketgandan telefon qilaversin. Akamizga ana eng bozordagi normalniy tadbirkorlardan akamiz. Aka. Ana bo'ldi, hozir mana shuni olyapmiz. Skuterga yuklandi. Azizlar, charchamanglar, barchaga omad. Biz videomizni to'xtatmoqchi bo'lyapmiz, chunki telefonimizni quvvati pastroq qolibdi.